Bitta hovli, bitta uyda edik jon, bir katta oila edik. Endi esa o'z yo'lida har bir kas, o'z dardida ovoradir kun-u tun. Zamon keldi, baland uylar qurildi, otam qurgan o'xshab eski uy ketdi. Uy buzilib, xotiralar surildi, yuragimga bitmaydigan dard yetdi. Otam ketdi, onam ketdi dunyodan, dunyolarga sig'may yig'lab yurardim. Lekin o'xshab fayzli uyga kirganda, ota-onam tirik deya sezardim. Bugun esa o'xshab hovli buzildi, qaytadan